Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttakin. Vessalatu vesselamu ala khayri halkihi Muhammed. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen. Ve in şi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah subhanahu ve ta'ala'nın Kur'an-ı Kerim'de namları zikir kılıngan peygamberlerden biri Yusuf aleyhisselam'dır. Bundan aldıngi kısalarını örgengenimiz Yakup aleyhisselam 12'te oğul körgenliklerini aytib o'tganidik. O'sha Yaqub alayhissalomning 12 o'g'illaridan biri aynan shu Yusuf alayhissalom bo'ladilar. Yusuf alayhissalomning nasli, nasablari haqida eng go'zal so'z Rasuli Akram alayhissalotu vassalomning hadislari hisoblanadi. O zatı ve barakat Yusuf aleyhisselam'ın nesil nesabları doğrusu da söz yürütüp Huve Kerimun, İbn-i Kerimin, İbn-i Kerimin, İbn-i Kerimin Huve Yusuf, İbn-i Yaqub, İbn-i İshak, İbn-i İbrahim digerler. Yani peygamberler sülalesinin bir durru gavharı hesaplanadılar. Katta babaları İbrahim aleyhisselam, enbiyalarının atası. Ondan keyin İshak aleyhisselam. Ondan keyin Yaqub aleyhisselam ve Yaqub aleyhisselamdan Yusuf aleyhisselam tug'ilganlar. Yusuf aleyhisselamın anaları Rahil binti Laban. Ana bu kişi hem ana şu uluq sulalani demek bir shoxobchasi hisoblanadi. Onalari ham shunday nubuvvat uyida o'sgan sulolaning vakilasi hisoblanadilar. Yusuf alayhissalomning nomi shariflari Qur'oni Karimda 26 marta zikr qilingan. A'rof surasida 1 marta, Mu'min surasida 1 marta va Yusuf surasida 24 marta. Yusuf aleyhisselamın hayatları, yaşlıklarından boşlab, umurlarını ahire geçe bogan hayat yollarını Yusuf suresi de Allah subhanahu ve ta'ala Allah'u da özüge has uslub bilen zikir kigen. Başka surelerde bitte Peygamber aleyhisselatu vesselam'a başıdan ahir bağışlengen sure yok. Nuh suresi Nuh aleyhisselamın peygamber bogallaridan keyingi kavimleri bilen hissesini keltirgen halas. Lekin Yusuf suresi de şu avvaldan başlap, ahir geçe, başka narsalarını araylaştırmazdan, fakat Yusuf aleyhisselamın kıssaları ve kıssa tügegeniden keyin Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e bazı bir yollanma, kürsetmeler belirgen halas. Ana şu mübarek Yusuf suresi de Allah subhanahu ve ta'ala Kur'an-ı Kerim'ni fazlini eslab durup, bunda en güzel kıssalar kelişini etkeniden son, Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, İz qala Yusufu ya ebeti inni ra'aytu ahada aşara kavkaban ve şemse vel kamara ra'aytuhum lisacidin deyip kıssanı başlaydı. Esle. Bir vakti ki Yusuf atasiga, ey atacan, men tushimda 11 yulduzni, quyosh va oyni menga sajda qilayotganlarini ko'rdim, dedi. Demak, kichkina bola, kichik bola, voyaga yetmagan bolacha tush ko'ribdi. Tushida unga 11 ta yulduz, bitta quyosh, bitta oy ta'zim bajo keltirib, uni ulug'lashyapti ekan.
shuni otasiga aytdi. Otasi kim? Otasi Yaqub alayhissalom, Allohning nabiysi. Bu tushini eshitishim bilan Yaqub alayhissalom aytdilarki, bolaginam, bu tushingni akalaringga aytmagin. Ya'ni senga qarshi har xil hiylalar, nayranglar qilishib qo'ymasin, dedi. Demak, Yusuf alayhissalomni tushini otalari Yaqub alayhissalom nimaligini darrov tushunganlar. Tushunish bilan birinchi o'rinda xavfni oldini olish so'zlarini aytib, bu tushni akalaringga aytmagin. Akalaringga aytsang, ularni rashki kelib, senga bir yomonlikni qasd qilib qolishlari mumkin degan nasihatni qildilar-da, keyin tushini ta'birini aytib, inshaalloh Alloh senga tushni ta'vilini, ta'birini qilishni o'rgatadi, hikmatni beradi, kitobni beradi, deb tushlarini ta'birini aytdilar. Ya'ni kelajakda nabiy bo'lasan, Allohdan senga vahiy keladi. Odamlarni ko'rgan tushlarini ta'birini qilib berish ilmini bilasan, Alloh senga hikmat beradi, kitob beradi va boshqa narsalarni aytib, bolaga tushuntirib qo'ydilar. Ana endi mana shu ota-bola bu gapni gaplashib turgan paytda boshqa yoqda haligi 11 aka-uka o'zlari o'zaro gaplashyaptilar. Ular aytayaptilarki, otamiz Yusufni bizdan ustun ko'radi. Uni muhabbati qalbini o'rab olgan. Bizga qaramaydi. Endi biz Yusufni o'ldirmasak yoki biror yerga olib borib tashlamasak, otamizning yuzi bizga xoli qolmaydi shekilli. Degan yomon niyatlik, demak, maslahatni qilishyapti. Shunda ichlaridan bitta esliroq aytdilarki, yo'q, Yusufni o'ldirmanglar. Bu ish yaxshi emas. Agar sizlar otangizga yaqin bo'lishni, otangiz Yusufni qo'yib sizga e'tibor berishini xohlaydigan bo'lsalaringiz, Yusufni bir quduqqa mo yer bu yerga tashlab yuboringlar, yo'ldan kelganlar olib ketsin, o'ldirmanglar. U ham bir kunini ko'rar, lekin sizlar niyatingizga yetasizlar. Yusufni otasidan ajratib, otaylar o'zingizlarga qoladi. Ana endi otani oldiga borib, nima hunaringlar bo'lsa ko'rsataverasizlar. Yusuf uchun qilgan yomonliklaringizni esa tavba qilib, o'zingizlarni o'nglab olsanglar, ajab emaski, gunohlaringiz kechirilsa degan ma'nodagi gapni aytishdi. Maslahatni bir yerga qo'yishib, otalarini oldiga kelishdi. Ota deyishdi, biz ertaga dalaga chiqib o'ynab, yayrab, toza havoda meva-cheva yeb kelmoqchimiz. Ukamizni ham bizga qo'shib bering, borib o'ynatib kelaylik. Toza havodan nafas olsin, meva-chevalardan yesin, huzur-halovat ko'rsin, deyishdi. Yaqub alayhissalom aytdilarki, yo'q. Men uni sizlarga qo'shib berishdan qo'rqaman. Uni so'ramalaring, men bermayman sizlarga. Yana olib kelsalaringiz bo'ri-po'ri yeb qo'ymasin, dedilar. Haligi bolalar aytdiki, bu qanaqasi bo'ldi? Biz 10 bitta o'g'lon bo'lsak, pahlavonlar bo'lsak, bittagina ukamizni himoya qila olmasak nima qilib yuribmiz biz? Bu gapingiz endi bizga haqoratdek bo'ldi, degan ma'nodagi gapni aytishdi. Xafa bo'lishdi. 11 kishi bitta bolani eplay olmasakanmizmi? Qana qilib bo'ri yeb ketar ekan? Degandagi ma'nolarda xafa bo'lishuvdi. Otani ko'ngli eridida, mayli, bo'lmasa olib boringlar, o'ynatib kelinglar, deyishdi. Ana reja bo'yicha dalaga olib chiqib, Yusufni bir quduqqa tushirib qo'ydi. Quduqda o'zi qoldi. O'sha yerda oyat aytadiki, xafa bo'lma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bir kuni keladiki, mashq qilganlarni uni yuziga solasan ularni. Bu gapni kim aytishi mumkin? Faqat Alloh aytishi mumkin. Sahroning o'rtasida, hech kim yo'q joyda, quduqning ichida o'tiribdi birov, qorong'ida. Kichkina bolacha. Lekin unga bashorat berilyaptiki, bir kuni keladi, akalaringni mana shu nomardligini yuzlariga solasan, sen ulardan ustun bo'lasan, bular senga tobi bo'ladi, degan ma'noni aytilyapti. Yusuf alayhissalomni kichkina bolachani quduqning ichiga tushirib qo'yib,
kechqurun yig'lab dodg'oy ko'tarishi otasini oldiga kelishdi. Hay hay, nima gap bo'ldi? Nima deysiz, shu borib dalada qiziqib o'ynab ketib qopmiz. Biz ketganimizda keyin ukamiz Yusufni bo'ri yeb qo'yibdi. Deb Yusufni ko'ynagiga yolg'on boshqa narsani qonini so'rtib, mana ko'ylagi qopdi qoni bilan deb otasini oldiga olib kelishdi. Ota aytdilarki, yo'q, bu sizlarni o'zingizlarni ko'nglingizga tushgan narsa bo'lsa kerak. Men sabr qilaman. Sabr qilganimda ham go'zal sabr qilaman deb o'zlarini xafaliklarini bildirdilar. Afsus nadomatda qoldilar. Kichkina Yusuf quduqning ichida zindonda o'tirgandek o'tirgan bir paytda o'sha yerdan bir karvon o'tib qoldi. Karvondagilar tushib oziq-ovqat dam olish bilan shug'ullanib, suvchilarini qara bir quduq-quduq topib, suv olib kelib, suvchini yuborishdi. Suvchi quduqni izlab topib, chelagini suvga solib, qanday qarasa, quduqning tagida bola o'tiribdi. "Ya bu shiro" dedi. "Bu qanday suyunchilik? Bir bola topib oldim u." deb balani demak quduqdan chiqardi. Suvga qo'shib haligilarni oldiga oborishdi. Obardi. Ular ko'rib bo'pti dedi, biz o'zimizma olib ketamiz deb karvondagilar haligi topilgan bolachani olib ketishdi. Ular Misr aholisiga mansub kishilar edi. Misrga yetib borgandan keyin haligi topilgan narsani qadri yo'q bo'lgandek bahokirasini surishtirib tortishib ham o'tirmasdan bir odamga sotishib yubordi. Arzon bahoga sotishib yubordi. Bel og'rimagan, hech narsa qilmagan, yo'ldan chiqib qolgan narsani muomalasini qilishdi. Bir odam sotib oldida uyiga olib borib, ahli ayoliga aytdiki, buni yaxshilab joylashtiringlar, yaxshilab qaranglar. Agar ko'ramiz, imkoni bo'lsa o'zimizga o'g'il qilib olamiz, yoki bo'lmasa bir boshqa xizmatni qilar deb tayinladi. Ana o'sha yerda Yusuf kichik holidan o'sib, unda voyaga yetib ko'rkam, hamma ko'rsa havas qiladigan yigit bo'ldi. Kunlardan bir kuni uyda hech kim qolmaganda uyni bekasi eshiklarni bekitib Yusuf bilan harom ishni qilmoqchi bo'ldi. Bu yoqqa kel dedi. Ana shu iymon e'tiqod bo'lmasa, Allohdan qo'rqish bo'lmasa, farovon turmushda yurganlarning ahvoli shu. Sho'xlikka, to'qlikka sho'xlik deb, ana shu to'qligi hammasi muhayyoligini harom ishga surishga burishadi. Bu ham eri bor ayol, obro'si bor ayol o'zini qo'lidagi xizmatchisi bilan zino qilishni istadi. Chiroyli bo'lgani uchun Yusufga xushtor bo'ldi. O'sha yerdagi oyatda Alloh taolo aytadiki, agar Robbisining burxonini ko'rmaganda Yusuf ham shunga o'xshagan bo'lar edi. Ya'niki iymon e'tiqod, Allohga taqvo, Allohni borligi, birligi ko'rib turganligini his qilishgina insonni yomonlikdan qaytaradi. Yusuf alayhisalomda ana shu narsa bo'lganligi uchun qo'rqdilar. Haligi ayolda u bo'lmaganligi uchun hamma yog'ini o'zi uyushtirib harakatni qilyapti. Yusuf alayhisalom aytdiki, yo'q, seni ering mani xo'jayinim, mani bog'da katta qildi. Bu nima degan gap? Bo'lmaydi deb, demak, unamadilar. Haligi ayol quruq gapga, demak, bilan kifoyalanmasdan Yusufga qarab talpindi, tashlandi. Yusuf qochdi. Ayol quvladi. Quvlab borib tashlanib, ko'ylagidan ushagan edi, ko'ylagini etagi yirtilib, ayolning qo'liga chiqdi. Yana quvdi, yana qochib eshikni shunday ochsa, xotinning eri qarab turibdi. Ikkovlari turgan joyda qatib qoldi, eri ham turib qoldi. Shunda haligi makkor ayol, ustaman ayol darrov to'xtamasdan gap boshladi-da, qani aytchi, seni xotiningga yomon ko'zman qaraganining jazosi nima dedi. Ya'ni bir so'z bilan
menga bu tashlanyaptiman, ha? Qochib yuribman deb almashtirib qo'ydi gapni. Keyin tortishuv boshlandi. Albatta Yusuf alayhisalom man qilganim yo'q degan, boshqa degan. Ayolni o'z ahlidan bir guvohlik berdi deyiladi Qur'oni Karimda. Guvohlik bergan aytdiki, bo'pti, tortishib qopti ekan. Ikkovi ham bu qildi deyapti. Ayol Yusuf demak yomon niyat bilan menga men bilan zina qilmoqchi bo'ldi deyapti. Yusuf bu ayol o'zi shunaqa qildi deyapti. Endi hukm qanaqa bo'ladi? Hukm dedi, Yusufni ko'ynagi yirtilgan. Qaranglar. Agar ko'ylak ol tarafidan yirtilsa, xotin haq bo'ladi, Yusuf nohaq bo'ladi. Ko'ylak orqa tarafdan yirtilsa, Yusufni gapi to'g'ri bo'ladi, xotinni gapi noto'g'ri bo'ladi. Ba'zi bir tafsirlarda aytiladiki, mana shu guvohlik bergan shaxs beshikdagi go'dak bola bo'lgan. Go'dak bola hali gap so'zni bilmaydi. Yusuf alayhissalomni oqlash uchun Alloh taolo unga zabon berib gapirtirgan. Bu tafsirlarning gapi, Qur'onda bu gap yo'q. Ana shu gap chiqqandan keyin bunday qarasa, ko'ylagini yirtilgani xotinning qo'lida turibdi, Yusuf alayhissalomning orqa tarafida yirtiq bor. O'shunda er aytdiki, "Ha, sen xotinlarni bu hilla nayranga. Xotinlarni hilla nayrangidan katta narsa bo'lmaydi. Yusuf sen xafa bo'lma. Mayli endi shunaqa narsa bo'pti" dedi. Ya'ni xotinining buzuqligini bildi, Yusuf alayhissalomni tozaligini bildi, uzr aytdi. Lekin xotinini so'kolmayapti. Shu bo'lsa, yopiqliq qozon yopiqliq deb qo'yishdi. Keyin bunaqa joylarda mishmish juda ko'p tarqaladi. Darrov shaharda mishmish tarqaldi. Nima bo'ldi? Azizni xotini o'zini demak qulvachchasi xizmatkor yigiti bilan shunaqa qilmoqchi bo'lgan ekan, u bo'pti, bu bo'pti deb gap, ammo xotinlar gapirdi deydi Qur'onda. Qolat nisvatun fil madinati imro'atal azizi turovidu anfata. Xotinlar gap tarqatdi. Azizni ayoli o'zini xizmatchi yigitidan shunaqa shunaqa bo'pti. Aziz degani o'sha vaqtdagi Misrning bosh vaziri bo'ladi. Misrda o'sha vaqtlarda podshohni Fir'avn deyishgan, Malik degan Qur'onda bosh vazirni Aziz deyishgan. Demak, haligi ayol oddiy ayol emas ekan-da. Misrda katta diyorning bosh vazirini ayoli ekan. Bosh vazirning holi haligi ekan. Gap tarqab hamma yoqqa bo'lgandan keyin Azizni ayoli bir kuni mehmondorchilik uyushtirib, o'sha gap tarqatayotgan zodagon og'zi yo'g'on ayollarni hammasini mehmondorchilikka chaqirdi. Mehmondorchilikka chaqirib, ularni bemalol suhbatlab o'tishib o'tirishga, yonboshlashiga, boshqalariga sharoitni yaratdi-da, pichoqda to'rg'a biydigan ovqatlarni qo'yib, hammasining oldiga idishlar bilan bittadan pichoqni qo'yib qo'ydi. Keyin ular gaplashib, pichoqni olib, mevamida nimanidir kesib turganda, Yusuf chiqib ularni oldiga keldi. Yusuf alayhissalom chiqqanlarida ayollar hammasi Yusuf alayhissalomning husni jamolini ko'rib, o'zlarini yo'qotib, haligi to'rg'ayotgan pichoqi bilan qo'llarini kesishaverdi. Shu bilan aytishdiki, "Yo, bu odam emas, bu farishta bu" deyishdi. "Bu odam emas, bu farishta" deb o'zlarini nima haligi tutolmasdan mana shunaqa ko'ngillari buzildi. Shunda haligi mezbon xotin Azizning xotini aytdiki, "Ha, endi nima deysizlar? Mani gap so'z qilyotuvlaring. O'zlaringning holing nima oldi?" "Gap mana shundak" dedi. Shu bilan yana gap aylandida Yusuf alayhisalomga yana o'sha yomonlik taklif bo'ldi, "Yo'q" dedi. "Men" dedi, "buni hech qilmayman, chunki Allohdan qo'rqaman. Bo'lmasa qamaymiz seni" deyishdi. "Qamoq menga sizlarni aytayotgan narsadan ko'ra mahbubroq. Qamalishni yaxshi ko'raman" deyishdi va qamalishga demak qaror bo'ldi. Qaranglar endi. Ish bo'ldi. Gunohkor aniq.
eri aytib turibdi, seni kayding, hillani ayrangin qursin, san qipsan deb turibdi. Yusuf, san haqsan, to'g'ri bola ekansan deyapti. Ke endi shu to'g'riliging uchun seni qamab qo'yaylik deyapti. Adolatni qaranglar. San haq ekansan, to'g'ri ekansan, barakalla, ke qamab qo'yaylik seni. Oborib qamashib qo'ydi. Qamoqda har xil odamlar bor edi. O'sha odamlarning ichida ikkita yigit ham bor edi. Bular Yusuf alayhisalomni o'zlarini tutishlari, gap so'zlari hamma tarafdan ko'rib yaxshi ko'rishib qoldida. Bu aql odam ekan, ko'p narsani bilar ekan deb hurmatlarini qilishib yurib, bir kuni aytdiki, biz ikkovimiz bir tush ko'rdik. Yusuf og'ayni shu tushimizni bir ta'birini qilib bergan. Nima tush? Bittamiz o'zimizni xo'jayinimizga sharob quyib beryapmiz. Mevani siqib, suvini chiqarib, quyib tutyapmiz. Bittamiz boshimizga non qo'yib ketyapsak, qushlar kelib, haligi nonni cho'qib yeyapti. Nima ekan bu bilmadik, dedi. Keyin Yusuf alayhissalom aytdiki, yaxshi. Men o'sha sizlar aytgan fursat kelguncha tushlaringizni ta'birini aytib beraman. Ammo bilib qo'yinglar, deb turib, ularni Allohga da'vat qildilar. Ya'ni qamoqda turibdilar. Nohaq qamalganlar. Nohaq qamaldim men, undoq bundoq degan shikoyat yo'q. Ularni Allohga chaqiryaptilar. Men o'zimiz yurtimdagi odamlarimiz qilayotgan turli but sanamlarni tark qilib keldim. Men faqat yolg'iz Allohni o'ziga ibodat qilaman. Allohga iymon bo'lgan bunday bo'ladi, ibodat qilgan bunday bo'ladi deb haligi ikkoviga rosa da'vatni qilib oxiriga yetkazib turib, endi tushinglarga kelsak dedilar. Kim xo'jayiniga meva siqib sharob tutgan bo'lsa, u najot topadi. Lekin boshidan kelib qush cho'qiganni ish chatoq dedilar. Va o'zlari o'sha najot topib chiqib ketadi deb tushini ta'vir qilgan yigitga aytdiki, "Menga qara og'ayni, agar sen nasib qilib chiqib ketadigan bo'lsang, xo'jayinning oldida meni aytib qo'ygin ko'rganingni, meni borligimni, qamoqda turganimni" deb iltimos qildilar. Tush to'g'ri chiqdi. Ali yigitlardan biri halok bo'ldi. Bittasi oqlanib chiqib, yana o'sha katta amaldorlarga xizmat qilish, mevalarni suvini siqib, sharob tutishga, demak, musharraf bo'ldi-yu, haligi gap esidan chiqib qoldi. Shayton esidan chiqarib qo'ydi. Aytmadi. Biz bilan qamoqda bir Yusuf degan yigit yotuvdi. Yaxshi yigit ekan, unga zulm bo'lgan ekan yoki boshqa degan gapni aytmadi. Ana shunday bo'lib yurganda o'sha yerni podshosi tush ko'rdi. Tush ko'rib butun a'yonlarini to'pladi. Maslahatchilari kimning ki fikri bo'lib shu davlatda bir ish yuritishda qatnashadigan bo'lsa, hammasini to'plab, "O odamlar, a'yonlar, men bir tush ko'rdim. Tushimda 7 ta ozg'in juda ozib ketgan sigir 7 ta semiz sigirni yeyapti. Nima degani bu?" deyishuvdi haligi ayonlaru, maslahatchilaru, kohirlaru, kimi bo'lsa bo'lsin, bu dedi alg'ov, dalg'ov tushlar. Bunaqa tushini ta'birini biz qilmaymiz deyishdi. Gap aylandi. Lekin podshoni ko'ngli xira. Tushni aniq ko'rgan, nimadir bo'lishini biladi. Shunaqa bo'lib, bu tushini ta'birini bilish kerak degan gap aylanib qolgandan keyin haligi bolani esiga Yusuf alayhisalom kelib qoldi. Dedi, "Men bir tushni ta'birini qiladigan odam bilaman" dedi. "Meni qamoqxonaga yuboringlar, bilib kelib beraman" dedi, yana keyin bordi. Yusuf dedi, "Og'ayni esdan chiqib qopti, shayton esimdan chiqaribdi, aytmabman. Ammo bir tush ko'rdi podshoh. Nima bo'ldi?" Shunaqa u tush ko'rsa,
yetti ağızgın sigir, yetti de semiz sigirini yiyetkenmiş. Ne buladı bu? O da ona kabosa dedi, 7 yıl ketmeket hasıl köp yıl bularken. Ana şunda hasılını yakşılap toplaylar da, don donlarını boşakıda kaldırıylar. Fakat adamlar yiydiğen nenekini boşakıdan çıkarıp, demek sapırıp, tartıp, unkulup, başka kılıp yiyiler. Kaganı boşakıda tursun. Çünkü o şey 7 serhasıl yıldan keyin 7 kahatçili yılı kelerken yürütüylerge. Bana şunu bilip koyuylar, dedi. Bala barıp yigit padişahı tabirini aytıp Yusuf Aleyhisselam'ın kimliğini çüntürgenden keyin opke onu dedi. Ve kapkelerim ben uzunca maslaka çıkıp olamam onu. Yakşı boptu. Ve yine barıştı. Barıp ha, ay şuna padişah çakırı yaptı, yüresen eken. Maslahatçı bulasan eken işin yürüyüşüp kaldı. Yo, ben yürümeyim ben. Padişah'a etkin. Barıp o şey Aziz'in hatının dasturxonida oturup kolunu kesken hatırlardan beni kimliğimi sorasın dedi. Yani fırsat geldi. Hemen yalını turuptu. Şunda Yusuf Aleyhisselam özlerinin kimliklerini, pakliklerini yana bir padişahını güvahlığı da hemen bildirip koymakçı buldular da ben çıkmayayım ben kamadan dedi. Padişah eğer beni özü maslahatçı kıvamakçıb olsa, ana şu hatırlardan çakırıp, şunaka vakıya boğanakken, Yusuf bulan, sıranın ortaylardan macara otkanakken, kanaka adamı oğuz edip sorasın bir. Padişah oldu, hatırlarını çakırdı. Çakırıp, Ali'yi yapın ayeti oldu, doğru dedi. Biz onu körgenmiz, bilgenmiz, mamula kıgenmiz, yap sözümüz otkan, unaka taze, pakize adam hiç kıyırdı yok. Nihayet de yakşı adamı deyişti. Deganda haligi azizni xotini ham ondan turib aytdiki, to'g'ri dedi. Men ham bilaman uni. Men dedi, uni yo'ldan urmoqchi bo'lganimda ham u ko'nmagan dedi. Ya'ni hamma o'zi e'tirof qildi. Yusuf alayhisalomga bo'lgan to'xbantini ham, to'qima gapini ham, bo'xtonini ham hamma ochiq-oydin e'tirof qildi. Ana o'shandan keyin yana odamlar bordi. Yusuf alayhisalom demak qamoqdan chiqdilar. Podshoh bilan bo'lgan suhbatda aytdilar ki, mani xazina bank qilib qo'ygan. Mani xazinaga rahbar qilib qo'ygan. Bu tasarruflarning hammasini men yaxshi bilaman. Mana shu kelajak tushingda ko'rgan yillarda nima bo'lsa, men ishlarni, iqtisodni hammasini o'zim boshqaraman, dedilar. Xo'p, dedi podshoh. Ana shu, demak, maslahatdan keyin Yusuf alayhisalom katta bir davlat arbobiga aylandilar. O'sha o'zlari aytgan ta'limotni qilib serhosil yillarda juda ko'p don-dunlarni, aholiga kerak bo'ladigan oziq-ovqatlarni uzoq vaqt saqlanadigan qilib tadbir chorasini ko'rib joyladilar. Qahatchilik yillari kelganda odamlari, o'sha diyorning odamlari bemalol yurdi-yu, boshqalar taraflarda ocharchilik bo'lib, hamma bularga haligi doni bor, bug'doyi bor, boshqasini biladi, tilanib kelishni boshlashdi. Ana shularning ichida bir kuni Yusuf alayhisalomni o'sha akalari ham kelishdi. O'zlarini yurtidagi shu bozorga o'tadigan, bir almashtirsa bo'ladigan topgan tutganini olishganda kelishdi. Kelib so'rab surishtirib, qana qilib bu yerdan bir don-dun olishimiz mumkin desa, shu xazina bom bor, bir o'shini rozi qilsalaring bo'ladi, oxiri Yusuf alayhisalomni oldiga kelishdi. Kirib o'tirib shikoyatini qilishdi. Mana shu bori budurimiz olib kelganimiz shu. Endi bu arzimasa ham shuni olsalaringiz u bizga don-dunlaringdan bersalaring, borib biz ham bir ahli ayolimizni boqsak degan ma'noni aytishdi. Yusuf alayhisalom hammalarini darrov tanidilar, lekin ular bilishmadi. Qarshilarida turgan, demak, arbob ukalari Yusuf ekanligini bilishmadi. Yaxshi dedi. Keyin gapni o'rtasida aytdiki, sizlari bir ukalaring ham bo'lsa kerak, deb o'zlarining ukasi. Ya'ni Yusuf alayhisalom shu rohildan ikkita o'g'il bo'lishgan bular. Yusuf va Benyamin. U Yusuf alayhisalom yo'qolgandan keyin otalari Benyaminni Makka mushov olgan, haligi 10 ta bola yuradi u yerda. Ular boshqa onalardan bo'lgan, ularning onasi boshqa. Shunaqa dedi, ha, ukamiz bor dedi. Ukalaring bo'lsa,
Onu hem alıp geliyorlar, onu hem bir tüya yük alasınlar. Deyişti. Ha, bopta dedi. De, bunların hepsi yakışılıp tüyası, azıq avukatını, dondunu yükle verdi de, hizmetçilerine etti, özleri alıp gelenler seni hem içine koşup koyuların dedi. Bopta dedi, ben eken ulan turup, yürüp getişti, diyarına barıştı, hursançılık, tüya tüya demek narsalar. Hammasi xursand bo'lib, xursandchiligini avvalidan boshlab, "Voy ota, ha, bizga ukamizni ham berasan bu safar, endi borib yana bir tuya ko'proq yuk olib kelamiz" deyishdan boshlashdi gapni. Keyin yuklarini olsa, ichidan o'zlarining narsalarini qaytarib solib qo'yibdi. Bu podsho juda ham zo'r odam ekan. O'zimiz narsamizni ham qo'yib qo'yibdi. Bunaqa saxiy odam bo'lmaydi. Nima yaxshi gap topsa, topishdi-da, yana boramiz-u, lekin endi Binyaminni ham bizga qo'shib berasa. Deydi Yaqub alayhissalom aytdiki, hali bu balamni akasi bilan qilgan ishinglar meni esimdan chiqqani yo'q. Men buni sizlarga bermayman. Nima qilgansizlar Yusufni? Unda u bo'lganida, bu bo'lganida biz endi so'z beramiz, unaqa gap bo'lmaydi. Mana holimizni ko'rib turibsiz. Nima desa, gap topsa, gap topishgandir gapirishdi. Hech bo'lmagandan keyin Yaqub alayhissalom aytdiki, bo'lmasa Allohni nomi bilan qasam ichib menga va'da berasizlar. Buni ehtiyot qilib olib kelamiz deb. Bo'pti deyishdi. Qasam ichishdi. Hamma narsa bo'ldi, va'da berishdi. Benyamin ham boradigan bo'ldi. Yaqub alayhissalom aytdilarki, "Bolalarim, begona yurtga boryapsizlar. Hammanglar to'planib yurmanglar. Bir eshikdan kirmanglar. Borganinglarda bo'linib bo'rinib kiringlar, ya'ni odamlarning e'tiboriga yaqin kelmanglar, ko'zi tegmasin" degan ma'nodagi gaplarni gapirdilar. Keyin Qur'onda aytiladiki, bu Yaqub alayhissalomni hojat, ya'ni ko'nglidagi bir tushgan gap edi. Lekin asosiy ish Allohning qo'lida. Bu birga kiradimi, tarqoq kiradimi gap bo'laveradi-yu, lekin ko'nglida bir tushgan narsa edi, shuni aytib qo'ydi. Haligilar borishdi. Borib yana kirishdi. Yana o'sha suhbatlar bo'ldi. Yusuf alayhissalom Benyaminni sekin chetga tortib, "Men akayman" dedi. Ikkovi tanishdi. Keyin maslahatni ham bir yerga qo'yishdi-da, haligilarga yana tuyalarga ham narsalarni solib, boshqa qilib yigitlariga, xizmatchilariga aytdiki, "Meni suv idishimni ukamni nimasiga yukiga solib qo'ylaring" dedi. Sop qo'ydi Benyaminning yukiga, podshoni suv ichadigan nimasini sop qo'yishdi. Bular yana keyin turib jo'nab ketishdi. Bir yerga yetganda orqadan chopar bordi. O karvon to'xtanglar, ha. Bu o'g'ri ekansizlar u. Yo, qanaqa qilib o'g'ri bo'lamiz biz? Hech qanaqa yer yuzida biz yomonlik qilgani kelganimiz yo'q. O'zimiz o'g'imiz, o'zimiz bo'g'imiz muhtoj bo'lib keldik. Nima desa deyishdi, yo'q. Sizlar o'g'ri ekansizlar. Nima bo'ldi? Nimani yo'qotdinglar? Podshoning suv idishi yo'q. Sizlar bor edinglar, sizlar kirib chiqqandan keyin yo'qolib qoldi. Yo'q, bunaqa gap yo'q. Yo'q, bor. Yo'q. Bo'pti, mabodo bo'lsa nima bo'ladi? Mayli, yo'q deyapsizlar, biz bor deyapmiz. Mabodo chiqib qolsa, sizlarning ichinglardan bittalaringdan o'sha biz yo'qotgan narsa chiqib qolsa nima bo'ladi? Dedi, "Agar dedi kimmi yukidan shu podshoni suv idishi chiqib qolsa, o'shini tutib qolasizlar" dedi. "Beramiz sizlarga" dedi. Bo'pti, yaxshi, tushiringlar yukni" deb avval boshqalarinikini qarashdi. Bilishadi o'zi. Boshqalarinikini qarashdiki, bu yoqda qilingan chorani sezishib qolmasin deb. Bittasiniki qaradi, yo'q, ikkitasinikini qaradi, yo'q. 3 4 qarab kelib, oxiri Benyaminnikiga qarab qarashib chiqdi. Mana. Chiqdi-ku. Dedi, "Bunda qarashib turib, o'zi buni akasi ham o'g'ri edi" deyishdi. Ha. Unaqa bo'lsa, nima bo'lsa ham mayli. Bizga o'zingizlarning aytgan gap bilan olib qolamiz endi buni. Qur'onda aytadiki, agar o'sha yerni qonuniga amal qiladigan bo'lsa, olib qola olmasdi deydi. Lekin haligi Alloh buni aqliga solib, o'zlariga gapirtirib oldi. Kimni idishidan, kimdan chiqib qolsa nima qilamiz dedi, o'shini o'zing olib qolaverasan dedi, ular aytdi. Lekin bu yerlik qonun bo'yicha birovni o'g'rini qo'liga ushlab olsa olib qolish yo'q edi. Ya'ni Alloh shuni o'g'nadi. Olib qoldi. Ular ketdi.
yo'ldan ekan bir-birimdan sanimanga borishib aytmovdimmi demovdimmi. Kattasi aytdiki, mana otamga nima devdik, Allohni nomi bilan va'da beruvdik-ku, ahd qiluvdik-ku, endi nima bo'ldi bu yog'i? Man dedi, otam o'zi ruxsat bermasa yoki Alloh bir yo'lini qilmasa bormayman, endi qaytib borolmayman man dedi. Ana o'shunaqa bo'lib, demak urush janjal bilan katta kirmay qoldi, boshqalari bordi. Borib bo'lgan voqeani aytuvdi. Yaqub alayhissalom, "Oh Yusuf," dedilar-da, ko'zlari ko'rmaydigan bo'lib qoldi. G'am ustiga g'am bo'ldi, boshqa bo'ldi, ko'zlari ko'rmaydigan bo'lib qoldi. Keyin haligi holat demak og'irlashgandan keyin yana och qolib yana borishdi. Borishib gap-so'zlar, hamma narsalar qaytadan bo'lgandan keyin Yusuf alayhisalom aytdiki, "Sizlar bir vaqtda Yusuf degan ukaylar bor ekan, oranglarda har xil gap bo'lib o'tgan ekan," dedilar. Qarashib turib, "Sen Yusufsan," deyishdi. "Ha, men Yusufman, mana u ukam," dedilar. Mayli, shayton oramizga har narsani soldi, hech nima qilmaydilar. Xafachilik yo'q. Xafachilik yo'q. Otamni ko'zlari ko'rmay qopti, mana u ko'ylagimni olib boringlar-da, yuzlaringizga sursalaringiz ko'zlari ochiladi, otamni, onamni olib hammanglar endi kelinglar, birga yashaymiz bu yerda," dedilar. Keyin ko'ylagini olib, akalari endi tezlik bilan otalari tomon jo'naganda Yaqub alayhissalom aytdilarki, atrofida turganlarga, "Men Yusufni hidini sezyapman," dedi. "Yusuf, Yusuf deb urasiz, shuni aytib o'lib ketasiz shekilli endi. Qachonga Yusuf nima qilasiz gapini gapirib," deyishdi. "Yo, noumid bo'lmalaring bolalarim. Yusufni qaralaring, ukasini qaralaring. Allohning rahmatidan faqat kofirlargina noumid bo'ladi, xolos. Mo'min odam Allohning rahmatidan noumid bo'lmaydi," deb nasihatlarni aytdilar. Keyin haligilar kelib, ko'ylagini otalariga beruvdi, yuzlariga surtuvdi, ko'z ochildi. Ko'zlari ko'radigan bo'ldi. Yaxshi bir holatga keldi. Yaqinda Misrlik ko'z tabiblaridan bittasi mana shu oyatni asosida odamni, demak, yaxshi ko'rgan kishilarini teridan, boshqasidan dori qilib, odamlarning ko'zini ochish yo'lini qo'yib, dunyo bo'yicha barcha ko'z davosi bo'yicha hujjat beradigan tashkilotlarning hujjatini oldi. Ya'ni Qur'oni Karimni bitta oyatidan bugungi kunda eng nozik sohalardan bo'lgan tib sohasida, demak, katta bir yutuqqa erishildi. Buni bolalar tarjima qilib bizning saytimizga qo'ygan, xohlaganlar o'qishlari mumkin. Qanaqa ishlar bo'lgan, qaysi darajalarni olingan, u tabib kim o'zi, hammasi bor. Demak, Qur'onni bir oyatidan shuncha mo'jiza chiqdi. Undan keyin hammalari kirib borib, demak, Yusuf alayhisalomni, demak, taxta o'tirgan joylariga kirishib bordi. 11 ta aka-uka, ota-ona keyin salomlashib ta'zim qilishdi. O qissani boshidagi tushni yuzaga chiqqanligi ana shu yerda, demak, ko'rindi. Darhol Yusuf alayhisalom ota-onalarini o'zlarining o'rnilariga o'tkazdilar, yonlariga. Keyin endi hech oramizda gap yo'q. Bo'lgan ishlarni hammasiga salovat. Shayton bir adashtirdi, nimadir bo'ldi, lekin endi bu yog'imiz yaxshi bo'ladi inshaalloh, deb hammalari o'sha yerda yashashib qoldilar. Yusuf alayhissalom 110 yoshlarida Misrda o'sha, demak, davom ettirib payg'ambarliklarini qilib, o'sha, demak, arbobliklarini qilib, hammaga yaxshilik qilib, Allohning yo'liga da'vat qilib vafot etdilar. Vafot etganlarida vasiyat qilgan edilar, hokimni bo'lsa ham o'sha ota-bobolarimizning yurtiga olib borib ko'minglar, deb. Keyin aka-ukalari bir muddatdan keyin xalqlarini ana shu Falastin yerlariga, o'sha aziz payg'ambarlar ko'milgan joylarga olib borib ko'mdilar. Mana bu boshqa payg'ambarlarnikidan ko'ra uzoqroq qissada ham, demak, juda ko'p ibratlar bor. Iymon e'tiqodsiz bo'lsa oilalarni buzilishi, odamlarning axloqsiz holatga kirishi, aka-ukalar
payg'ambarlarning o'g'li bo'lib turib ham ba'zi bir vaqtlarda shunaqa oralardan gap o'tib qolishi, lekin buni mahkam ushlamasdan bir birini kechirishlari kerakligi, tush ta'biri bo'yicha va juda ko'p xayr barakalar, ibratlar bor. Ana Yusuf surasi ana shunday buyuk sura. Allohning nabiylaridan bo'lgan ulug' bir nabiyni hayotlari, lekin hammasi to'liq ibrat, va'z, nasihat, xayr barakadan iborat. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizga barcha nabiylarning qissalaridan, xususan Yusuf alayhissalomning qissasidan bir ko'p ibrat olishimiz, hayotimizda o'rnak olishimizni o'zi nasib qilgan bo'lsin.